Ana tushirib turaverasizmi? Voy, bu manzarani. Artanga solamanmi men? Men qo'yma, bolani qara. Ko'raysanlar? Ana chiqamizmi deyapman. Uni ular qorda kelganmiz uloqqa. Tepadan sirpanib o'ynashgan. Kallangni olib tur Behruz. Mana shu yerda rosa oshlar pishirgan bu paytda qorda. Sho'rva, mastava, osh, qo'y. Yo, anaqa ekan. Ayt, batingni. Rizo maytdan uloq bo'ladimi? Ha, mana shu yerda uloqdan. Fazovatdan. Ko'rgansan bularni? Kelamanu u tepadan qishda sirpanib o'ynashgan qorda. Bu yerda katta uloq ham bo'ladi rosa. Kattaroq chiqish yo'q. Ot choptirishami rosa? Ha, Maytlar yomon zo'r ekan. Qishda mana shu yerda bo'ladi. Biz mana buni tepada o'tirganmiz. Bizmi? Men yo'q, biz. Foydali o'yon. Senlar. Yo, lola ko'payib ketibdi. Chiroyli ekan a? Lola yo'q, mana mana. Voy, ko'rmaysan. Hoji Akbar menikini ham olib telefonimni. Bu chiqishyapti, ko'raysanmi? O'zlaricha. O'zlari. Foydali o'yda. Darom. Cho'nta, lekin bitta joyi. Beror bol. Bu yoq g'o'razo'r ekan, daraxtzor. Foydali g'o'razo'r. G'o'razo'r. Necha to'q qashida o'tiruvding, ha? O'tgan. O'tgan safar. Aa.